Muxlislar uchun xonandaning yakkaxon ijodidan ko'ra ularning duetlari yanada qiziqroq tuyulishi mumkin. Qachonki ijodkorlarning umumiy tandemi mos va noodatiy bo'lsa, agar u trio tarzida bo'lsa-chi, yanada ko'proq e'tiborni tortishi aniq. Bugun ko'pchilikning yoqimtoy guruhiga aylangan Via Marakan guruhi yangi olinayotgan klipdan keyin tinglovchilar sonini yanada ko'paytirmoqchi. Tarnov, Dadam Kapitan, Turist, Boychechak. Har doim Marokan guruhi qo'shiqlariga jarangdor nom berishni yaxshi ko'rishadi. Balki bu internetda taronani yuklab oluvchilar sonini ko'paytirishi mumkin. Yangisi ham xuddi shunday. Yo'nalish esa har doimgidek. Qo'shiq so'zi Hamdam Sobirovga hamda Jo'lon Shodmonovga tegishli birgalikda qilingan qo'shiq. Hozirchalik nomi belgilanmagan bo'lsa ham taxminiy oti qo'shnilar bo'ladi. Bir necha yillik tajribaga ega bo'lgan xonandalar yosh ijodkorlarning takliflarini har doim ham qabul qilaverishmaydi. Lekin Marokan guruhi Tohir Sodiqovni ham yaxshi g'oya bilan xursand qilgandi. Endi navbat Ziyodaga. Bunda Jablon Shodmonovning hissasi katta. Bu qo'shiq trio bilan ishlandi, ya'ni O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Ziyoda Qobulova bilan birga. Ziyoda Qobulova bilan birga duet qildik. Bu qo'shiq o'zi kutilmaganda bo'lib ketdi. To'g'risini aytganda bir haftada Jo'lon kelmadimcha bizga bu narsani surpriz qilgan bilan bilmadik. Birdan keldilar deb shunaqa Ziyoda Qobulova bilan birgalikda duet kuylaymiz. Unga yana klip syomka qilamiz dedilar. Bizda har doim bugun klip bo'lsa, ertaga kecha ashlo yozilgan bo'lsa, bugun klip olinadi, ertaga o'sha milliy to'yda aylanish kerak. Har doimgidek shunaqa pozitiv holatdamiz. Muzika Jo'lon Shodmonovni kechirasizlar. Jo'lon Shodmonovdan albatta taklif tushganda juda ham xursand bo'ldim va yemak ko'rgandan tilim kelishmayapti, charchaganman. Jo'lon Shodmonovdan albatta taklif tushganda juda ham xursand bo'ldim. Albatta hazilomiz qo'shiq tayyor bo'lsa kerak biz tarafdan. Endi Via Marakan bilan birga dedim va albatta hazilomiz qo'shiq tayyor bo'ldi. Eng katta qiyinchilik ovoz yozish jarayonida bo'ldi. Buning natijasi esa guruh vakili Rashidni boshqa qiyofada ko'rsatmoqda. Ikkita ayolning orasida Rashidga qiyin bo'ldi. Albatta qiyin bo'ladi chunki tanalis degan o'sha qo'shig'imizda tanalisimiz sal to'g'ri kelish qiyin bo'ldi va bu safar Rashid rep o'qidilar. O'shaning uchun sal manchi murakkabroq bo'lgan bo'lsa kerak. Paragrafa ketdi. Aha, matn bering. Yes, paragrafa ketdi. Ular bu safar rashk mavzusini tanlashdi. Biz bu haqida ko'p qo'shiqlar eshitganmiz. Marokan guruhining yondashuvi biroz boshqacharoq. Albatta qo'shiq mavzusi har doimgidek yoshlarni nima desa bo'ladi, hozirgi yoshlarda, yosh oilalarda ko'p uchratamiz. Qizg'anchiqlar, nima desa bo'ladi, rashk. Albatta shu rol ko'proq ijro etilgan qo'shiqda ham, chunki u yerda yosh oilalar bo'ladi. Turmush o'rtoqlarini qizg'onib, g'ibatchi ikkita qo'shni rolida o'ynadik. Rashk bo'lmasa sevgi bo'lmaydi, chunki
Shuning uchun biz shu narsani xalqqa taqdim qildik. Mana ko'rganda voy, senga o'xshirgan er-xotinlar o'tirib kulib o'tirishligi uchun. Menimcha, rashkchi rashksiz ayol bo'lmasa kerak deb o'ylayman. Chunki rashk bo'lish kerak har bitta insonda, xoh u erkak kishi bo'lsin, xoh u ayol kishi bo'lsin. Shunaqa rashkchi ayollarni rolini ijro etyapmiz va hozir mana ko'rdinglar, qadrlandi. Xonandalarga rashkchi ayollarni ko'rsatib berish unchalik qiyinchilik tug'dirmayapti. Ba'zi joylarda improvizatsiya ham yaxshi natija bermoqda. Balkim bu obraz ularning o'zlariga yaqindir. Nima bo'lganda ham Yodgor Nosirov va Javlon Shodmonov hammasini nazorat ostiga olishgan. Telegramma ketdi. Musiqiy videoda yana bitta bosh qahramon ham bor. U Marokand guruhining deyarli har bir klipida ishtirok etadi. Bunga muxlislar ham o'rganib qolishdi. Dessa ko'rsangiz ketdi. Kirishdi bular. Siz ham enzina foto qo'yib qarab oldinglar. Xotinjon to'g'ri. Ya, stop. Kirding. Oldi bular. Enzasi bundan qarab, enzasi qotirsin bular. Ana kelishdi. Va mana bo'lsa ichi kirib keldi-yu. Ana kelishdi. Bo'lsa o'sha boshqa. Ketdi, ayt. Kiramiz, ketdik. Albatta, yana aktyorlik keladigan bo'lsa, o'zimizning mashhur aktyor, komik aktyor Alisher Uzoqov ham rol o'ynadi. Juda mani partnyorim rolini o'ynadi, pochchamni rolini, ya'ni mana pochchalarning rolini o'ynaydigan davr ham keldi. Mana shu pochchasi, kimni pochchasi bo'lmam? Rashid pochchasi bo'lmam, darich hech kim bilmasa kerak. Biz ili rashdi ili asalli pochchasi bo'lmam. Klipning syujetlari hozircha sir tutilmoqda. Rashkchi qo'shnilarining voqealari qanday bo'lishini tez kunda bilib olamiz. Premyera albatta konsertdan avval bo'ladi. Demak, Marokand guruhining ilk dasturida birinchi mehmon aniq Ziyoda. Tez kunda yangi klip. Tez kunda Milliy TV'da yangi klipimizni ko'rib kutib qoling, qo'ya qoling. O'zingiz baho berasiz albatta. Qidirta men ham qo'shilib qolganman. Rahmat.